Bu Airbus A330-300 va u yarim dunyoni bitta to'liq bak bilan aylanib chiqishi mumkin. Yonilg'i baki 97,5 ming litr. Buning evaziga u Toshkentdan Londongacha borib, yana qaytib kelishi mumkin. Samolyotning og'irligi 242 ming kilogramm, uzunligi 63,6 metr, balandligi 16,8 metr, salon eni 5,28 metr va ushbu model 347 ta yo'lovchigacha sig'dira oladi. Endi biz eng qiziqarli joyiga keldik. Mana shu samolyotda ikkita Rolls-Royce Trent dvigatellari o'rnatilgan va har biri 70 ming tot kuchi ishlab chiqaradi. Samolyotning maksimal tezligi 871 km/soatga. U odatda 12,5 ming metr balandlikda uchadi. Maksimal balandlik esa 13 ming metr. A330-300 nafaqat kuchli va zamonaviy, balkim juda ishonchli ham. Unda raqamli boshqaruv tizimi fly-by-wire bor va 99,4% parvozni avtomatik rejimda samolyot o'zi boshqara oladi. Bu avtopilot tizimi mashinalarniki bilan solishtirganda ancha aqlliroq. Ob-havo, silkinish va xavfsizliklarni o'zi nazorat qiladi. Yoshiga qaramay A330-300 tejamkor, jim va samarali samolyot bo'lib qolmoqda. Trent 700 dvigatellari bozorda mashhur va ishonchli hisoblanadi. Narxi esa taxminan 265 million dollar. Shu sababli bu samolyot bejizda muhandislik afsonasi deb aytiladi. Va yaqin orada ushbu samolyot hamkorlarimiz Centrum Air uchun xizmat ko'rsatishni boshlaydi.